Nima bo'ldi? Opa, qayerliksiz? Men Jallovatliman, Qirg'izistonda Jallovat odamman. Singlim shu 10 kun oldin ishlayman deb Rossiyaga ketgan edi. Ekin ishlab orib qolib, o'zi tsirroz pechinida, o'zi tsirroz bo'lib qolgan edi. 2 kun oldin ekin ishlab kelganingda yotib qopdi. Ina keyin 4 kundan keyin uni skoriyda olib ketishgan bansaga. Bansaga borish. Hamma yo'q ishib ketgan. Ishib ketdim mana bugun soat 7:58 da joni uzilibdi-da. 41 yoshda dedingiz-a? 41 yoshda edi. Nechta farzandlar bor edi? 4ta farzandi bor. 4ta farzand. Turmush o'rtoqlari yo'q edimi? Yo'q. Siz radnoy opalarimi? Men katta radnoy opasiman. Hozir Moskvadami ular? Yo'q, Moskvada emas. Moskvadan o'tganda shu Ukraina bilan chegaradosh joyda ekan. Novoy Oskolmi degan shahar ekan. Asherda. Hop. Yerdan mayitni jo'natgani biron kishi bormi qarindoshlaring? Tanishtirishlaring bormi? Yo'q, qarindoshlarimiz yo'q. Faqat shu Moskvada o'rtog'im bor, xolos. Hech kimlaring yo'qda, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Unda hozir bironta tanish bilishlardan, bironta tanishlarimizdan sheydan iltimos qilib turamiz. Bir kartasini berib qo'ysa, o'sha kartani hozir ekranda qo'yamiz. Azizlar, ko'rib turganlaringdek, hozir opamizga qattiq yordam kerak. Ya'ni singillari 41 yoshda, 4ta farzandlari bor. Moskvaga, o'sha Rossiyaga borganlariga 10 kun bo'pti. Jigar siroz bo'lganlarmi shunda? Jigar sirozdan vafot etdilarmi? Shu sirozdan vafot etganda. Ismlari nima ismlari? Rano. Ha? Rano, Rano. Endi barcha aka-ukalarimizdan iltimos qilamiz, shu Rano opamizni ham bir duo qilib qo'yinglar, iloyim. Savol javoblari yengil bo'lsin, inshaalloh. Amin. Qabrlari yorug' bo'lsin. Amin. Amin. Savol javoblardan chiroyli o'chsin. Hech bo'lmasa shu Qirg'izistonga olib kelib, o'zlarini vatanlarida, shu farzandlari xabar olib, duo qilib turadigan yerda, qabristonda qo'yilsa ham juda bir yaxshi ish bo'lardi aka-ukalar. O'ylaymanki, bu yerda bizni ko'rib kuzatadigan o'zbek, tojik, qirg'iz aka-ukalarimiz qarab turmaydi. Inshaalloh shu videoni qo'ldan kelgancha tarqatinglar. Opamizga ham nima derdik, endi sizga sabr tilaymiz. Hojon, sabrni bo'ling. Allohning irodasi. Allohning irodasi. Mayli, farzandlar o'zingizga qoldimi endi, opa? Farzandlari qaynopalarida. Qaynopalarida. Mayli. Xo'p, aka-ukalar, qo'ldan kelgancha videoni tarqatinglar, inshaalloh. Hozir ekranda karta qo'yamiz, o'sha kartalarga qo'ldan kelgancha qarashasizlar degan umiddaman. Va kommentariyada to'liq ism familiyasini yozib qo'yamiz aka-ukalar. O'sha kartalarga bemalol taylashlaring mumkin, inshaalloh. Shu insonni ham olib keltirishlik nasib qilsin. Aka-ukalar duo qilib qo'yinglar. Opa, sabrli bo'ling, inshaalloh shu siz aytgan odamga necha pul yig'ilsa taylab beramiz, o'sha ishongan odamlaringa o'zlari yuborishadi endi xizmat bo'lsa ham. İnşallah, inşallah, rahmat. Allah razı olsun sizlerden. Çarçamayın, çarçamayın.